Borcha egasidan ma'lumotini olib ko'ramiz. Mana bu bir, marhamat. Mashina benzinda ekan, gaz o'rnamagan. Yil 13-yil Malibu 1 216 ming. Hop, 2.4 bu. 2.4 benzinda gaz. Dinan holatlari polik. Tepada zuk. Malibu 1 so'raganlar uchun yaxshi variant. 13-yil Malibu 1 100 ming kilometr probeg. 2.4 motor bunda ekan. 2.4li motor, 5li motor bunda metan gaz ustanovka bo'lgan. 90 talik gaz. Malibu 2 so'raganlar ko'p. Malibu 2 18-yil ishlab chiqarilgan yili 47 ming kilometr probegi. Xo'p. Malibu 2. Akajon, marhamat. Kraska top-toza bo'lish kerakmi? Top-toza kraska. O'zingiz mashinangizda hozir rechli emas-a? O'zingiz mashinangiz. Bemalol ko'rishib, gaplashib, savdo qilib o'ramiz. Assalomu alaykum do'stlar. Sof sado internet magazinida soqol chiqaruvchi, simirtiruvchi, ozdiruvchi va kecha qurtini davolash, prostata shamollashdan davolovchi mahsulotlar va ichki organizmdagi kasalliklarimizga shifo bo'luvchi mahsulotlarimiz bor. Bu mahsulotlarni xarid qilmoqchi bo'lsangiz, Sof sado internet magazin do'konlariga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash. Agar sizlar Rossiyada boshqa shaharlarda bo'ladigan bo'lsangiz, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Videoning ostida nomerlarimiz bo'ladi. Shu nomerlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli vohadoshlar, yurtdoshlar. Sardorbek O'zbek kanalida ajoyib video rolik. Tepa qatordamiz endi. Kim qanaqa nima deb atasa ham, eng tepa qator mashina bozor. Qimmat mashinalar qatori Malibu 1, Malibu 2 qatoridan. Qisqagina syomka qilamiz. Malibularni qidiryapman, lekin kam. Kimdir Malibu 1 so'raydi, kimdir 2. O'tkazmasdan ko'ringlar, ajoyib video rolik bo'ladi. 14 aprel 2024-yil yakshanba kuni bugun. Videomiz bo'lsa, bittagina like, sizdan hech nima ketmaydi. Mehnatimizni qadrlab bosib qo'yinglar, ko'proq like yig'ilsa biz keyingi haftada bundanda chiroyli videolar rasmga olishni kelamiz. Like bosib, kommentariyada fikrlarni yozib qo'yib, videoni o'tkazmasdan ko'ringlar. Qulayroq joylashinglar, qarshidan Malibu narxlari bo'ladi. Boshladik akalar. Davom etamiz akalar, qarshi mashina bozoridan. Malibu birlar kam, lekin borlarini ruxsat olib, syomka qilishga harakat qilyapmiz. Borcha egasidan ma'lumotini olib ko'ramiz. Malibu 1, marhamat. Mashina benzinda ekan, gaz o'rnamagan. Yili probegi 13-yil. 216 ming yurgan. 13-yil Malibu 1 216 ming. Hop, 2.4 bu. 2.4 benzinda gaz o'rnamagan. Marhamat. Tonirovkalari. Marhamat. Mashina benzinda, gaz yo'q deyilmoqda. Juda ham chiroyli turib taglar. Marhamat, ko'rishlaringiz mumkin. Malibu 1 so'ragan akalar, xaridorlar uchun. Sizning holatlari polik. Tepada zuk. Qancha so'rayapmiz kraskasi qanaqa ekan? Bir top kraskasi. Top toza, qayerdagi mashina? Qarshiniki. Qarshi shahar, ko'rib gaplashib bemalol usta savdo qilaveramiz. Narxi 14,500 dollar kami bor. Bir tanishlarim so'ragan, savdosi bitmagan, narx bo'ldim qanaqadir. Bermaganingiz. Men so'rab ketdim. Tanishlar jazma xaraz bo'lmadi, lekin. Nechinchi yil dedingiz? Ko'rib gaplashish mumkin bemalol. Viku Barter. Viku Barter nima deysiz? Naqdga. Nomeringiz? 91-lik. 214. 1007. Malibu bor so'raganlar uchun yaxshi variant. Qarshi shahar ko'rishib gaplashib bemalol. Savdosini qirvrasa biz nomerlarni olib qo'ydik. Malibu 1 so'raganlar uchun qarshi mashina bozoridan ko'ringlarchi. Xo'p, video keyin qo'yiladi deganlar uchun sanani ham aytib ketamiz. 14-aprel. Xo'p, Malibu 1 so'raganlar uchun yaxshi variant. 13-yil Malibu 1 100 ming kilometr probeg. 2.4 motor bunda ekan. 2.4li motor, 5li motor bunda metan gaz ustanovka bo'lgan. 90 talik gaz, pokoleniya 4. Xo'p, disko balon. Qayerdagi boshlama mashina? Tirichilik dehqonmi? O'zingiz hayda yurgan mashinangiz. Motor, haydovchi, korobka nima deysiz? Hammasiga javob. Ishi yo'q xudo xolasa, oladi hayda, tamom.
Kraskasi ham top-toza. Ko'ringlar, Malibu 1. Marhamat. Charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Ishlari bagaj. Shoshilmasdan ko'rsatamiz ko'plar. Zapaskalar hammasi joyida. Dehqon deyilmoqda. 13 yil 100 000 km probegda 90 talik metangaz 2-4lik motor. Xo'p, sizningacha hol polik 99 000 km probeg. Mexanika bu pozitsiyasi 1, bezluk. Qancha so'rayamiz boshliq? 13 000 so'rayamiz. $13,000 savdosi bor. Qanchaga sotmadingiz? Realni boridan gapiring. Hozir keldi o'zali endi. Tanishlar, o'z tarafdan so'raganlar bo'lgandir endi. Borini aytib bering, qancha? Pastroq so'ragan bo'lsa ham. So'ragan 155 so'rab. 155 million so'mda sotmagansa, bitmaydimi 155 undan pastroq telefon naqd bo'lsa ham? Foydasi yo'q-a? Foydasi. Tepalasa ketadi 55 dan 155 dan. Nomeringiz? 99lik 609 609 0443. Ko'raverasizlar nomerlarni olib qo'ying, telefon qilib bemalol ekranda nomerlar ketadi. Telefon qilinglar, Dehqondan Malibu 1 so'raganlar. Malibu 2 so'raganlar ko'p, Malibu 2 18-yil ishlab chiqarilgan yili 47 000 km probegi. Barcha ma'lumotini egasidan birgalikda olib ko'raveramiz. 18-yil 47 000 km yurgan mashina. Birgalikda so'rab hamma ma'lumotini bilamiz. Xo'p. Malibu 2. Akajon, qaysi pozitsiya, qanaqa motor ayting ma'lumotlarini? 2 litrli atmosferli. 2 lik atmosferli motor. Hozir yoqilg'i nima turibdi? Benzin. Benzinda. 46900 km probeg turibdi. Pozitsiya necha bunda endi? 2. Ikkinchi pozitsiya avtomat, luk, hamma narsa bor. Hamma narsa bor. Xo'p, qayerdagi mashinaga? Qarshiniki. Qarshi shahar. O'zingiz mashinani tirichlikmi? O'zimiz. O'zimiz dehqon deb qo'yamiz. Kraskalari? Krasi yo'q, aka, toza. Top toza. Qanaqa narx so'rayapsiz? 21 000 da bo'lsa oxiri. 21 000 mo'ljalmi? Qancha bermagansiz? 20 000 bermadim. Sotmadingiz 20 000 ga? Bank chiqarib olsak bo'ladimi buni ham? Yo'q, aka. Naqd pulga. Nomeringiz? 91 91lik 454 454 9766 9766 telefon qilasizlar xaridorlari bo'lsa Malibu 2 18-yil 47 000 km probeg 2 lik atmosferli motor deb aytmoqda egasi. Yana qanaqa ma'lumotlar qolib ketdi? Ishqibozlar buni haydaganlar bo'lsa kommentariy yozinglar. Shunga qarab biz ham o'rganib ketaveramiz. Obunachilar, Malibu qatoridan davom etamiz. Mashina qarshi mashina bozoridan Malibu qatori kamroq ekan. Endi boricha ko'rsatib ma'lumotlarni egasidan so'raveramiz. Nechinchi yil holat haqida ma'lumotni aytaverasiz aka o'zingiz? 2018. 18-yil nechta yurgan? 127 ming yurgan. 127 ming. Bu qaysi pozitsiya deymiz endi? 2-4 atmosferli. 2-4lik atmosferli motor turibdi. Marhamat. Qayerdagi boshqa mashina hozir? Aeroport. Qarshi aeroport. Ko'rib gaplashaveramiz bemalol. Marhamat. Ishlari. 2-4lik motor 127 ming km. Qimmat polik hammasi tashlangan. Marhamat. Kraskasi top toza bo'lish kerakmi? Top toza kraska. O'zingizning mashinangizda hozir rechilmasa, o'zingizning mashinangiz. Bemalol ko'rishib gaplashib savdo qilib o'ramiz. Bu benzinda hozir. Kraskasi top toza. Qarshi aeroportda ko'rishaveramiz. Qancha so'rayapmiz boshliq? 24 000. $24,000 savdosi bor. Bo'ldimi tanish bir bermagan narxingiz? Savdo bo'ldi. 85 000 so'raydi. 285 millionga sotmasdan kelib turibsiz. Qolsa bir qism bitadi xudo xolasa. Bularni bank chiqarsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi. Farqi yo'q. Nomer. 99lik. 99lik. 688. 688. 0555. 0555. Qiziqqan xaridorlar bo'lsa ko'ringlar, gaplashish mumkin. Kraskalar top toza Dehqondan deyilmoqda. Nomerlarni olib qo'ydik. Navbatdagi Malibu 1. Fulidan so'raganlarga 3 plus avtomat, luk, hamma narsasi bor, xudo xolasa. Ma'lumotini egasi olan 14 mi deyli shunaqa. Xo'p, birgalikda ko'raveramiz. Nechta yurgan akajon mashina? 240 yurgan. 200 ming. 14-yil, Malibu 1, 3 plus. 3 plus. Aha. 2-4 ta bular? 2-4. Yoqilg'i nima hozir? Metan, 4-pakali. Nechtalik balon?
100 talik 4-chi pakalini metan. Xo'p, xudo xolasa kraskalar qanaqa buni endi? O'ng taraf kirilar qirilgan, o'sha almashtirilgan. U kraska. Bu kirli yangi shunda. Yangi bo'silgan. Bo'ldi, tamam. Unda udar. Tekshiraveradi ustasi bilan xullas. 14-yil 200 ming yurgan, shubhingiz. Qanaqa narx so'rayapsiz? 16 ming deyamiz. Savdosi bor 16 ming. Qayerdagi aka mashin? Qarshi. Ko'rishib gaplashib olamiz bemalol ustida. Variant Vic barter. Yo, naqd. Naqd pulga. O'zingiz mashinangiz xudo xolasa. Nomeringizni berib qo'yasiz? 90lik. 638. 2885. 85. Telefon qilasizlar, nomerlarni olib qo'ydik. Narx kelishtirib beriladi xudo xolasa. Malibu bir so'raganlar. Qarshi shahar. Variant Vic ketmasdan naqd pul bo'lsa gaplashiladi. Tracker ko'ramiz, dehqon deb qo'yaveraymi aka? Qayerdagi mashin? Chiroqchini boshlasa. Tracker LTZ qachon chiqqan bu? Yozda chiqqan. 23 yil yozda deb qaramiz. Probeg nechta bo'ldi? Probeg 1000dan sal o'tdi. 1000dan o'tdi. 23 yilda chiqqan, yozda chiqqan LTZ. Tracker bunda faqatgina luk yo'q shunda, ha? Bez luk bo'ladi faqatgina bo'ldi. Boshqa farqi yo'q. 5 turbina motor. Marhamat. 1000 km'dan oshiqroq probeg deyilmoqda. O'tirib ko'raylik shunga boshlaga bir. Bismillah deb. Xo'p, 1400 km probegni. Mashina avtomat korobka. Monitorlar bor ekan. Luk yo'q faqatgina bunda. Polik tashab qo'yibsiz bunga. Polik tashab qo'yibsiz. Propan qo'ymadingizmi hali? Yo'q, zavod holatda turibdi. Propanni bosish kerak, haydash kerak, tamam. Kelishtirib bir sotadigan qilib ayting. 235 million deyapman. 235 million deb turibsiz. Qancha mo'ljalingiz? Sotish mo'ljalingiz necha? Telefon qilsa kelishtirib beraman. Qancha bermagansiz? 227 shunday so'rayapti. 227lik bermadingiz, nomeringiz? So'rayapti. Nomeringiz? 99lik. 99lik. 145. 145. 28. 90. 28 90 ko'ringlar, LTZ Tracker bitta polik tashagan ekan, 23 yil yozda chiqqan, 1400 km probeg. Ko'ringlar, marhamat, xaridorlar bo'lsa, chiroyli narxi bilan, chiroqchi dehqondan. Gentra mexanika ko'ramiz, dehqondan deb qo'yamiz. 23 yil may oyi, probeg nechta edi? 17000 km probeg. Diskan taqib qo'yibsiz avtomat diskasidan. Originalmi diskalar? Ha, original. Originallardan. 4-chi pakalini gazlar bor. Metan 4-chi pakalini, sizga Chexol Polik. Qayerdagi mashina akajon? Shu yerdagi qamashiniki. Qamashini mashinasi. 23 yil Gentra mexanika. Metan gaz, diska taqilgan. Optralar qo'yilgan. Optra. Ishi yo'q xudo xolasi, haydash kerak. Kraskasi. Bir tonchi kraskasi bilan shunda bepul berib beraman. Top toza demak. Salom olgansiz o'zingiz? Ha, salomdan. Qancha narxi? Mana 175 deyapti. Kami bor. Qancha bermadingiz? Yo'q, bozor har xil. Uydan tanishlar bari bu so'raydiki. 165, 160. Bermadingiz, nomeringiz? 91lik. 91lik? 263. 263? 71-73. 71-73. Telefon qilinglar, chiroyli narxi beriladi. Gentra mexanika dehqondan. Yana bitta Tracker, xuddi shunaqasidan LTZ variant, probegi yili. 700 km. Qachon chiqqan bu? 20 mart kuni chiqqan. 24-yil 20 mart. 1000 km ham bo'lmaydi probegi. Xo'p, bu ham turbina motor. Hech nima o'zgarish qilmadingiz, gaz qo'ymadingiz, ha? Zavod qanaqa bergan bo'lsa turibdi, marhamat. Bezluk bo'ladi, faqat premierdan farqi shunaqa bo'ladi. Tracker. Qancha narxi buni? 240. Kelishtirib aytavering endi. Qancha mo'ljal bo'lsa ketadi? Sotish mo'ljali necha? 1300. Savdosi bor, so'rashaversa. Qayerdagi mashin? Qamashni. Qamashni mashinasi. 24-yil mart oyida chiqqan, 700 km yurgan Tracker LTZ. Ko'rsin, narxi kelishtirib beraveradi. Nomeringiz? 91lik 530. 43-44. Telefon qilinglar, chiroyli narx beriladi. Tracker LTZ stilda. Gentra mexanika 2023 yil probegi. 1000 km. 23 yil 1000 km. Pozitsiya stilda bunda. Motor gazashda, o'sha gazga moslashgan shunaqa variantidan. Abezlar bor. Abez bor. Qayerdagi akajon mashina? Qarshini. Qarshini mashinasi. Bemalol ko'rib, gaplashib savdo qilaveramiz ustida. Magnetofonlari bor. Magnetofon bor, lekin GM'da soat yetmay qolgan. Birinchi nomer.
Marhamat. 23. Qaysi oy boshda bu? Noyabr. 23 noyabr. Nömer olib qo'yibsiz. Notars boramiz, pulni sanaymiz, dokument bo'ladi. Ko'rishlaringiz mumkin. Xaridorlari bo'lsa. Narxini sotadigan qilib bir bitadigan qilib ayting, kelishtirib. 178 deyman, 75 bo'lsa beramiz. 178 deb tursiz, 75 bo'lsa mo'ljalingiz bor. Yana savdolashsak bo'ladi, ko'rish. Savdolashamiz. Naqd bo'lsa, Vico variant barter. Naqd bo'lsin. Naqd. Nömer 33lik. 33lik 064 064 4255. 4255. Telefon qilinglar, chiroyli narxga beriladi, xudo xolasa nomerlarni olib qo'ydik. Ko'ramiz, navbatdagi avtomat jendra, bunda luk yo'q, diski oddiy, faqatgina avtomat korobka. Buni narxini bilamiz, qani qanchaga beriladi? Qachon chiqqan akajon bu? Bu avgustga 23 avgust deb qo'yamizmi? Avgust, avgust. 23-yil avgustda chiqqan mashina. Marhamat. Abezlar bor mashinaga. Luk yo'q, diski yo'q. Mashina avtomat korobka. Magnitofon bor ekan, e? Chizgim shukr. Uchinchi yil avgustda. Kalpaylarni ham taqmabdi ekan. Deb bo'ladi. Marhamat. Qancha so'rayapmiz aka buni? 95 so'rayapmiz, savdosi bor. 195 mi? Ha, bermagansiz bo'ldim, qancha so'rashgani? So'rashga har so'rashyapti, har jadvalni. So'rasa bo'lsa kelishtirib beriladi endi, ha? Xaridori bo'lsa. Kelishtirib beradi. Nomerini berib qo'ying. Ushbu banknotani nomer 2-lasi bitmadi. 33 33lik 064 064 4255. Qarshaharda ham mashina, dokumentlar ham bo'lmaydi xolos. Rahmat. Charchamay bozoringiz bersin. Ko'ringlar, xaridorlar bo'lsa nomerlarini olib qo'ying. Bemalol.